Biden Ukrainaga qo'shimcha harbiy yordam ko'rsatish masalalarini muhokama qildi. Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpiska va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. AQSh prezidenti Jo Biden Polsha poytaxti Varshavada Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleba, mudofa vaziri Aleksey Reznikov bilan uchrashuvda mamlakat mudofa qobiliyatini yanada mustahkamlash istiqbollarini muhokama qildi. Bu haqda Oq uy xabar berdi. Qayd etilishicha, uchrashuvda Amerika tomonidan davlat kotibi Antony Blinken va Pentagon rahbari Lloyd Austin ham ishtirok etgan. Tomonlar Ukrainaga o'z hududini himoya qilish bo'yicha yangi sa'y-harakatlarni muhokama qilishdi. Shuningdek, AQSh prezidenti Rossiya rahbari Vladimir Putinni Rossiyaning shafqatsiz tajovuzi uchun javobgarlikka tortish bo'yicha ittifoqchilarimiz va hamkorlarimiz bilan kelishilgan holda mart oyida Bryusseldan e'lon qilingan yangi sanksiyalar orqali amalga oshirilayotgan harakatlarni muhokama qildi, deyiladi AQSh ma'muriyat xabarida. Do'stlar, yangiliklar bizda hozircha shu edi. Keyingi yangiliklargacha sog' bo'ling, salomat bo'ling.